Hozir tushadi dedi-ku. O. Пополненный счет. Пополненный счет. Wow! Vachach, pul tushdi, pul tushdi. Yes. Aka, arendani to'lovini bilasiz, issig'ida bosish kerak, a? Arenda. Arendani qo'yib turing. Qo'noqlarga sekin o'tkazib qo'yish kerak. Ha, bilasiz-a? Uchib uzib ketadi. O akasi, bu gaz svet to'laganingiz bilan manga to'lamasangiz, gazi svetni ham bermaydi. O'sha bizni to'lab qo'ying, a. Nima dedingiz? Bu arenda, svet, gaz. Mayli, unga qorin to'ygizib bo'lmaydi. Mana buni hal qilish kerak. Холодильник da bitta sholg'om turibdi. Холодильник to'ldirib qo'yish kerak. Oziq ovqat, arenda, svet hammasi o'z yo'liga. Bu kiyim kechak olmaganingizga bir 7 yil bo'ldi-yu. Keyin nima deb berib qo'ygansiz? Ularga nima deymiz endi? Man qachon ko'karaman? Bu onangni magur ko'karamanmi o'zi?